beldagi grijani bitta retsept bor. Dog'istonlardagi Muhammad Rasul Hoji Yakubovich. O'shani retseptini aytaman sizlarga. Otni bo'ynidagi yog'da olasizlar. 200 gram eritilgan bo'ynidagini. Tushundingizmi? Ichiga 2 dona tuxumli sarig'ini solasiz. 2 choy qoshiq yod solasiz. Tushundingizmi? Keyin 1 katta osh qoshig'ini asal solasiz. Aralashtirib kechqurun kechqurun grijani ustiga qo'yingni baylang, yopishtiring, buning qanday qilsangiz ham. Faqat kechqurun yotguncha qo'yib yoting. Ertalab olib tashlaysiz. 1 hafta. Tamam. Faqat 1 hafta. Tushundingizmi? Shunaqa qilib ko'ringlar. Zora shunda yaxshi bo'lib ketsalaringiz.